Do'stlar, siz eng ko'pi nechta TNT portlatgansiz? Balki 10 tadir, balki 100 tadir, balki 1000 tadir. Lekin aniq 10 000 ta portlatmagansiz. Mana do'stlar, sizlarga yaxshi yangiliklardan biri: men har kuni, ya'ni har hafta juma kuni vaqtdan qanday vaqt bo'lishidan qat'iy nazar, nechta obunachim bo'lsa, shularga mos qilib, shuncha qilib TNT portlataman. Hozirda obunachilarim soni 17 dona bo'lgani uchun mana men 17 dona TNTni portlataman. Ko'ramiz, qanchaga yetarkin. Mana ko'rib turibsiz, yonimda qishloq ham bor. Mana. Mana.